Oilani zaharlanishi nimadan boshlanadi? Bilasizmi? Oilada ota nafaqat oilani moddiy ta'minoti, oilani barqarorligiga, balkim oilani ma'naviy ruhiy sog'lomligiga ham javobgar hisoblanadi-da. Biz onalardan bugun ko'p narsalar kutamiz, haqiqatan ham to'g'ri. Ona oilani ma'naviy quyoshi, farzandlar onadan psixologik immunitet oladi. Onalardan juda ham ko'p narsani kutamiz. Lekin agar ota onani so'ksa, haqoratlasa, bosim o'tkazsa, onani hissiy zo'riqtirsa, onani ahvoli qanday bo'ladi? Va endi biz bu onadan chiroyli tarbiyani, farzandlariga yaxshi muomalani kutamiz. Ona o'zida borini bera oladi. Endi mana shu zaharni ona